Target maktabiga berishim asosiy maqsadi farzandimni hayotda o'zini o'rnini topishi, dunyo qarashini o'zgarishi, hayotda o'zi uchun kerakli yo'nalishini tanlay olishi uchun berganman. Assalomu alaykum. Mening ismim Sobirova Nodira Abduvaliyevna. O'g'lim Ergashev Asadbek Target xalqaro maktabini Tinchlik filialini 9-sinf o'quvchisi. Men Target maktabini o'rtog'imdan eshitdim, juda ham maqtadi. Xalqaro maktab juda ham o'quvchilarni tayyorlab beradi, dunyo qarashini o'zgartiradi, hayotda o'z o'rnini ko'rsatib bera oladi. O'sha narsani natijasini eshitganim uchun, o'rtog'imning farzandida o'zgarishlarini bilganligim uchun qiziqib olib keldim. Target maktabiga berishim asosiy maqsadi farzandimning hayotda o'zini o'rnini topishi, dunyo qarashini o'zgarishi, hayotda o'zi uchun kerakli yo'nalishini tanlay olishi uchun berganman. Bu maktabga berganimdan keyin o'zim ustida ishlashni boshladi. Biznes rejalari, planlari, maqsadlarini tuzib, o'sha yo'nalish bo'yicha harakatlarini boshladi. Har kuni o'zim ham kuzataman. Kundaligini kuzatganimda har kungi plan rejalari, o'shani ustida ishlashi, bugun nima qilish kerakligi, bugun nima vazifa bajarish kerakligini ustida o'ziga maqsad qo'yib, aniq harakatini qilish boshlaganidan xursandman. Target xalqaro maktabini hamma ota-onalarga taklif qilaman, chunki hamma hozirgi kunda hozir texnika rivojlangan davr bo'lgandan keyin bolalarimizga e'tibor juda ham ko'proq talab ko'p maktablarga bersak, bizani bolamizani kelajagi juda ham chiroyli bo'ladi, hayotda o'zini o'rnini topa oladi. O'shaning uchun o'ylab ham o'tirmadim, o'rtoqlarimga taklif qilishni ham boshladim. O'sha o'rtoqlarimning farzandlari ham kelib o'qib, undan minnatdor. Chunki farzandlarida o'zida o'zgarishi, hayotda dunyo qarashi, o'zini kelajakda hayotdagi o'rni, biznes plan rejalarini tuzishi boshladi. Internetda magazinli, do'konli ochish plan rejalarini o'rtoqlari bilan fikrlashib, shu narsalarni ham maqsad qilishdi, o'sha harakatni ham boshlashdi. Target maktabining imkoniyatlari juda ham chegarasiz, qulayliklari juda ham ko'p. Farzandimizni 11 yil davomida o'qitmasdan turib ham 1 yil davomida juda mukammal bilimni egallab, yuqori ballarini olib, imtiyozlarini olsa chet el mamlakatlariga borib o'qish imkoniyatlari bor va bizi oilamiz bilan shu imkoniyatdan foydalanib, o'g'limni chet elga jo'natib, o'qitib, o'zini o'rnini topish uchun imkoniyatdan foydalanishga qaror qildik. Target shkolasini yana bu imkoniyatlari tutorlik darajasida men shuni bildimki, farzandimda mana har kungi jarayoni, psixologik o'zgarishlari bo'lib turadi. Bizga ota-onaga aytadigan gapi bo'ladi, aytmaydigan gapi bo'ladi. O'zini tortadi, muvozanat saqlaydi. O'sha holatda men o'zimni ham fikrim tutor bilan ham suhbatda bo'lib turaman, chunki menga aytmagan gapini tutor bilan kun davomida bilib bo'ladi. O'shaning uchun o'zida psixologik o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, psixologga kirib, o'zidagi bo'lgan muammo yechimini ham ola olyapti farzandim. Tutoriga o'ziga menga aytmagan, ota-onaga aytmagan fikrlarini ular bilan suhbatlashib, o'sha kun davomida o'zini ustida ishlash jarayonlarida o'zida dunyo qarashini ham o'zgartirdi, o'zini o'sha psixologik to'g'rilashini ham to'g'rilab oldi o'zini. Keyin kun davomida band bo'lishadi ular, bekor bo'lmaydi. Shaxmat o'ynashadi, ustozlari bilan ham suhbat bo'lishadi. Juda ham imkoniyatlaridan minnatdorman. Shaxsiy rivojlanishida har haftada ularda suhbat bo'ladi, har kungi desam ham bo'ladi. Har haftada bugun nima plan rejalari, hayotda nima plan reja qilmoqchi, o'zini biznes loyihalari bormi, o'shalarning ustida erkin ishlash, o'sha kelajakda biznes rejasida o'sha rivojlantira oladimi? O'sha yo'nalishini to'g'ri tanladimi? Shu narsalarni ham yo'nalishi to'g'ri emasligini ham o'sha darajalarini ko'rsatib berib, o'zini o'sha kelajakdagi biznes rejasini rivojlantirishi uchun tutorlari, ustozlari o'zini fikrini ham bildirib berishadi adashmasligi uchun. Target shkolasini konsalting firmasida o'qishga xohlagan o'qishiga topshirishda barcha hujjatlari, vizalarini topshirishga yordam berishadi va bizga xudo xolisi o'g'limda shu imkoniyatdan foydalanish niyatimiz bor. Buni rivojlanishini har bitta tumanda, har bitta viloyatda, har bitta shaharda desam ham bo'ladi, rivojlanishini juda ham xohlayman, chunki farzandlarimizning dunyo qarashi, psixologik hayotdagi o'rni, biznes rejalari, planlari tuzishda o'zini katta yo'lini ko'rsatib, o'sha hayotdagi o'zini o'rnini topishga juda ham o'zligini xizmatlarini ko'rsatishyapti. 2 oy o'zida farzandimda shunaqa o'zgarishni ko'rib, o'zim juda ham xursandman. Bu Target maktabiga, xalqaro maktabiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hamma ota-onalarga tavsiya qilib qolaman. Target International School. Improve your self-value.